Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunyo Uyg'ur qurultayi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasiga xush keldinglar. Men Hidoyat Musajon. Aziz ko'ruvchilar, tuvanda diqqatinglar bugungi xabarlar programmamizning tafsilotida bo'lsin. Dünya Uyghur Qurultayının başlamçılığı bilan 19 aprel günü dünyadaki 70'den artıq kişilik hüquq təşkilatı birləşmə imzalanğan xat elan qılıb, kelar ayda Xitoy və Şərq Türkistanı ziyaret qilishga hazırlanayotgan Birləşmiş Dövlətlər Təşkilatı Kişilik Hüquq Ali Kengashining raisi Michelle Bachelet xonimga bo'lgan konkret talablarni o'ttirg'a qo'ydi. Asosli Uyg'ur, Tibet va Hong Kong tashkilotlari tarafidan inglizcha va xitoycha e'lon qilingan bu ochiq maktubda Xitoy hukumatining Sharq Turkistondagi qirg'inchilik qilmishlari alohida eskartilish bilan birga Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq oliy kengashi tayyorlab chiqqan Sharq Turkiston haqidagi dokladni safardan ilgari e'lon qilish, Dunyo Uyg'ur qurultayi va Tibet, Hong Kong tashkilotlarining vakillari bilan uchrashib ularning fikrlarini anglab beqish, shuningdek bu qitimqi safar va tekshirishning rasmiyatchilik bo'lib qolmasligiga kepillik qilish qatorliqlar talab qilingan. Birleşme bayonotda Dünya Uyghur Qurultayining raisi Dolqun Aysa apandimning Michelle Bachelet xonim Xitoy safaridan ilgari Uyg'ur tashkilotlari bilan ko'rishishi, shuningdek Sharq Turkistondagi qirg'inchilik haqida shohidlarning bayonlarini anglab beqishi lozim. Chunki bu zulmlarga uchirg'uvchi xalq to'pi bilan uchrashish, ular oldin o'ylashadigan masalalardan bo'lishi lozim degan so'zlarga o'rin berildi. Navbatda Michelle Bacheletning bu qitimqi Xitoy safarining natijasiz oxirlashganligi haqida turli fikrlar o'tirg'a chiqayotgan bo'lib, Xitoy hukumati buning faqat ziyorat bo'ladiganligini alohida ta'kidlab kelmoqda. Növbətdə Indoneziyada xizmət yaratılı bolayotgan Dünya Uyğur Qurultayı İcraiya Komitetining raisi va Uyğur Kishilik huquq qurilishining direktori Ömer Qanat apandim 19 aprel kuni Jakartada Indoneziya, shundaqla dunyodagi eng chong musulmon tashkiloti hisoblangan Muhammadiya tashkiloti idora majlisining muavin raisi Trisno Raharju apandim. Mazkur tashkilotning bosh kotib yordamchisi Mujohid Rais apandim va tashkilotning xalqaro harakat bo'limi mas'uli Ziyod apandilar bilan maxsus uchrashuv elib berib, ularga mustabid Xitoy hokimiyatining Sharq Turkiston xalqiga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatlarning, bo'libmi islomiyatga qarshi elib berayotgan ziyonkashliklarning hozir ham shiddat bilan davom qilayotganligini, islomiyatning eng zo'r dushmanining Sharq Turkiston xalqini majburiy dinsizlashtirayotgan, masjid va mozorliqlarni chiqib tuzlayotgan, Qur'oni Karim va diniy asarlarni ko'ydirib kul qilayotgan dal mustabid Xitoy hokimiyatining dal o'zi ekanligini alohida ta'kidlab o'tish bilan birga, Indoneziya hukumati va parlamentiga bevosita ta'sir ko'rsatish kuchiga ega bo'lgan Muhammadiya tashkilotidan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun amaliy harakatga o'tishni talab qildi. 1912 yılı Indoneziyada qurilgan Muhammadiya tashkilotining hozir 30 millionga yaqin a'zosi bor bo'lib, Indoneziyadagi 120 universitet mazkur tashkilotning bevosita kontrolligida. Garchi u bir siyosiy partiya bo'lmasa-mu, ammo Indoneziyadagi hukumat va parlament saylovlarida hal qilg'uch rol o'ynab kelmoqda. 17 aprel chaqirilgan Dünya Uyghur Qurultayi İcraiya Komitetining kengaytirilgan to'g'ri yig'inida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq oliy komissari Michelle Bachelet xonimning oldimizda Sharq Turkistonda ilib boradigan ziyorati mezgilida Xitoyning oldin yasab chiqqan soxta manzaralarga aldanmaslikqa Ilham To'xti, Yalqin Ro'zi, Qurbon Mahmud, Vahidjon Osman, Gulshan Abbos qatorliqlarni o'z ichiga olgan turmalardagi, jazo lagerlaridagi va majburiy emgak maydonlaridagi Uyg'ur sarxillari va boshqa tutqunlar bilan bevosita holda ko'rish ilib berishga, shundaqla Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Kishilik huquq oliy kengashining olli-burun tamomlab bo'lingan, ammo hozirgacha e'lon qilinishi kechiktirilgan Uyg'urlarning kishilik huquq vaziyati haqidagi umumiy dokladini tezroq e'lon qilishga chaqirish maqsadida 5-oyning 13-kuni Juma Janvardagi Birlashgan Davlatlar Tashkiloti binosi oldida zo'r ko'lamli birlashma namoyish o'tkazish haqida qaror qabul qilingan edi. Bu qitimqi birlashma namoyishga Yevropada yashayotgan Uyg'urlardan boshqa yana Tibetliklar, Janubiy Mo'ng'ulistonliklar, Hong Kongliklar va boshqa kishilik huquq tashkilotlarining keng doirada qatnashishi qo'lga keltirildi. 13 may janvarida ilib beriladigan birlashma namoyish haqida istansimiz tarafidan 19 aprel kuni o'tkazilgan Uyg'ur ovoz suhbat programmasiga qatnashgan Dolqun Aysa apandim, Yevropaning har qaysi ellarida yashayotgan Uyg'ur qarindoshlarimizning bu tarixiy ahamiyatga ega birlashma namoyishga aktivlik bilan ishtirok qilishga chaqirib tövandagilarni bayon qildi. Shu qitimqi zo'r namoyish to'g'riliq keng Uyg'ur jamoatchiligiga bir ikki chaqiriqingiz bo'lsa, shuni anglab suhbatimizni shuni bilan oxirlashtirsak, rahmat. Bütün Uyghur xalqiga bulupmu Avrupa'daki qarindoshlarimiz albatta 2018 yılı 11. ayda Birleşken Devletler Teşkilatı'nın aldığı namoyish qilgan onun önüme hakkında haberini deb o'tdik. 20 devlet, 20 yakın devletten Avustralya'da, Yeni Zelandiya'dan hatta Kanada, Japonya, Amerika, Avrupa'daki devletlerden bu geldi. Kilip namoyish qatnashib 2 saat 3 saatten keyin yanaş Yeni Zelandiya'ya ketken qarindoshlarimiz. Bu bana bu vatanperverlik. Aşı hizmetinin, aşı kahramanlıkның neticesini kördük. Bugün Uyghur meselesi xalqaro minbarlarda. 2018 4. ayda Avrupa Komisyonu aldı namoyish qildik. 5000 kişilik o'xshashli 20 ortiq davlatdan yanaş Avustralya, hatta Yeni Zelandiya, Amerika, Kanada, dünyanın Avrupa, Japonya hamma davlatdan qarindoshlarimiz kelib, aş namoyish ishtirok qilib, shu kun ketgan insonlarimiz shahid bo'ldi.
Mana mushunda ruh bo'lg'achqa bugun Xitoydek bir qudratli davlatni biz biyaram qilyapmiz. Xitoydek bir davlatni ma'lum masalalarda orqaga qadam berishga, Xitoyning yüzünü oqlashga, dunyoda bizga qarshi texmo strategiyani o'zgartirib turib, ko'zbo'yamchilik qiladigan bir vaziyatga, osal bir vaziyatga Xitoyni bir davlatni jinoyat o'tkazayotgan, irqiy qirg'inchilik o'tkazayotgan, mushundaq bir jinoyatchi, qotil bir davlatlik simvolni yaratishga sabab bo'ladi. Shuningga men bu yerda qarindoshlarimizni deydiganim, butun dunyoda qarindoshlarimiz vaqti bo'lsa, kelib, vaqti bo'lsa dedim-da men bu yerda asli vaqt hammadan oldirash. Bir kunlik vaqtimizni chiqarib, buni bir zo'r milliy majburiyat deb tunishimiz kerak. Tarixiy bir voqea deb tunishimiz kerak. 70 yildan buyon men qilgan eng cho'ng bir da'vo qo'shgan töhbem ve pidakarlığım deb tonish kerak. Aşındaqda tonuğa vaqtimizin o'zida aşağı kelib, atdiginiz kelib, namoyish tuktib, kech uchib ketsa, burun qilganga o'xshash. Bu qatim 2018-yildagi bu muhim. Bu qatim namoyish. Shuningga men butun qarindoshlarimdan dunyoning hamyerligi, bulubmi Yevropadagi hamda qarindoshlarimizdin juma bir kunlik ishimizdan so'rab, ashu Jeneva'ga kirayli, o'zimizning atrofidagi nurg'ulg'an chet ellik do'stlarimizdan ularga tashviqotimizni qilaylik. 2018-yilda asosiyatdan Sharq Turkistonliklar, Uyg'urlar qilgan bu namoyishda. Jenevadagi namoyishga Hong Kongliklar, Tibetliklar ishtirok qildi. Bu qatim ular bilan muloqotimiz, ularmi qatnashdi. Ammo bugun dunyoda Amerikadan hatto Yevropagacha, Osiyogacha nurg'ulg'an davlatlarda Uyg'ur masalasiga ko'ngil bo'layotgan o'quvchilar, yoshlar, kichik huquq tashkilotlari, Uyg'ur do'stlari ko'paydi. Biz ularni tashviqotimizni kuchlantiramiz. Qilsak, balkim bu qatim 2018-yildagi BDT'ning oldi bo'lgan namoyishda mayvatli bir namoyish qila olamiz. Chunki bizning bu dardimizni bilgan, bu irqiy qirg'inchilikni tunib yetib, biz bilan bisab turayotgan Hristiyanlar, Yahudilar, musulmonlar, har xil dindagi, har xil mazhabdagi, har xil ideologiyadagi insonlarimiz bor. Shuningga biz bu atrofimizdagi do'stlarimizni safarbar qilaylik. Mushlam namoyishimizning borlig'imizni bildiraylik. O'xshamagan tillarda har qaysi davlatlarda yashayotgan tashkilotlarimiz, faoliyatchilarimiz o'zimizning do'stlarimizga, o'zimizning Facebook'lardagi nimalarimiz bilan, uqtirishlarimiz bilan, Twitter akkauntlarimiz bilan, adreslarimiz bilan, Instagram'da har xil shaklda tanishtiraylik. Birisimiz 10 dan adamni tanishtirsak, 10 adamdan birisi kelib qolsa bizning uchun g'alaba. Shuningga bu yalnız dunyo qurultiyi o'rinlashtirgan bir namoyish deb qaramayli buni. Bu faqat biz buningki ruxsat ishlarini qilyapmiz. Bu namoyishni butun Sharq Turkiston xalqi qildigan bir namoyish. Bu namoyish butun Sharq Turkiston xalqining, chet ellik butun tashkilotlarimizning o'rtaq tuzatish bilan olib boradigan bir namoyish, butun Uyg'ur xalqining bir namoyishi. Shunda deb bilaylik, fikr ixtiloflarimizni bir yoqqa qarab qo'yaylik. Ko'z qarashimizdagi farqlarni bir taraf qarab qo'yaylik. Bir-birimizga bo'lgan husumatlarimizni bir taraf qarab qo'yaylik. Bu butun agar vatanparvar bo'lsak, butun niyat maqsadlarimizdan Xitoy hukumatiga otadigan oliy komissarga beradigan eng ro'shan bir mesaj va yoki bir signal bo'ladi. Shuning uchun men butun dunyodagi vatandoshlarimizni bir kunlik vaqtimizni sarf qilib, Jeneva'ga 5-oyning 13-kuni yetib kelaylik. O'zimizning milliy, vijdoniy, diniy, insoniy majburiyatimizni ado qilishning eng yaxshi bir fursati deb tunib, bu namoyishga ishtirok qilaylik deyman. Va shuning bilan birga, agar har xil sabablar bilan faqat keladigan qarindoshlarimiz bo'lsa, buning moddiy yordamini atsin, avassin, chunki Gollandiyadan, Belgiyadan, boshqa yerlardan avtobusdan tutishimiz kerak. U yerga kelganlar hech bo'lmasa bir küçük tamıqını birerişimiz gerek, bir çay yoki bo'lmasa bir potulik su taqdim qila olishimiz kerak. Hech bo'lmasa keladigan qarindoshlarimizni avtobus kirasi uchun boshqa yerlardan o'zining mashinasi bilan kelayotganlarning yo'l kirasi, benzin pulini berishimiz kerak. Mushunday qilib, ya'ni bir-birimizdan hamkorlashsak, vaqti bor, ammo kelish uchun yo'l kirasi topolmayotgan, benzin pul topolmayotgan va qiyinchilik bo'layotgan qarindoshlarımızga mağjiyatda hamkorlik qilish orqali bir-birimizning kamchiligini to'liqlab, muvaffaqiyatli bir namoyish o'rnashtirgan bo'la olamiz.
İkinci növbətlik Şərqi Türkistan Milliy Kengashi tayyorluq komiteti uqtirish e'lon qilib, Milliy Kengashga taklif qilingan har sazotlarimizdan kengash yig'iniga turli temalar bo'yicha doklad taqdim qilishni talab qildi. Uqtirishning to'liq teksti tuvandikicha. Dünya Uyghur Qurultayının sahibxonligi va har qaysi ellardagi qarindosh tashkilotlarimizning sponsorligida bu yil 5-oyning 26-kunidan 28-kunigacha Germaniyaning Myunxen shahrida chaqiriladigan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashining kun tartibi va kengashda muzokara qilinadigan nuqtaliq temalar asosiyatini muqimlashdi. Bu navbatlik Milliy Kengash yig'inida muzokara qilinadigan temalar tuvandikicha. 1-bo'lim Sharq Turkiston va Uyg'ur masalasini insoniyat masalasiga aylantirish. 1. İslam musulmon dunyosining masalasiga aylantirish. 2. Türk dünyasının meselesiga aylantirish. 3. Dünya meselesiga aylantirish. 2. bölüm hozirgi utuqlarni kuchga aylantirish. Texmo saviyalik va uzun muddatlik da'vo siyosati. 1. 2020-yildagi Uyg'ur inson haqlari siyosati qonuni va Uyg'ur majburiy emgakning oldini olish qonunidan qandoq foydalanish va ularni faoliyatlarga aylantirish. 2. Uyg'ur sotining irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb e'lon qilgan hukmidan qandoq foydalanish va ularni faoliyatga aylantirish. 3. Mustamlika davlat va xalqlarga mustaqillik berish xitobnomasidan qandoq foydalanish va uni faoliyatga aylantirish. 3-bo'lim xalqaro qonun va qoidalarga asosan Uyg'urlar va Sharq Turkiston masalasi. 1. Xalqaro qonun va o'z taqdirini belgilash bilan mustaqillik masalasi. 2. Himoya ostiga ilish mas'uliyati va Sharq Turkiston uchun inson haqlari ko'rishi. 3. Magnitskiy va buningga o'xshash qonunlardan foydalanish. 4-bo'lim Sharq Turkiston da'vosining xalqaro kun tartibidagi izchillik va hamkorlik masalasi. 5-bo'lim Xitoy siyosati va da'vo masalasining choralari. 6-bo'lim o'zgarayotgan xalqaro vaziyat va da'vo masalasining choralari. 7-bo'lim Sharq Turkiston tashkilotlari o'rtasida hamkorlik va vazifa taqsimoti masalasi. Yuqorqi temalarni ko'radigan asosda tuvandagi masalalar ustida muzokara olib beriladi. 1. Uyg'ur majburiy emgakidan naf ilayotgan xalqaro shirkatlarga qarshi yurgiziladigan konkurs siyosatlar. 2. Xitoyning Sharq Turkiston siyosati va uning da'voyimizga ko'rsatayotgan ta'siri. 3. Xitoyning jazo lagerlari tuzimiga qarshi Uyg'urlarning kimligini qo'llab qilishning konkurs choralari. 4. Muhojiratga Uyg'urlarning kimligini qo'llab qilish masalasi. 5. Muhojirlar masalasi. 6. Xitoy xakerlarining hujumidan saqlanish va da'voyimizning bexatarligini qo'g'dash uchun bexatarlik mexanizmini qurib chiqish masalasi. 7. Da'voyimizga zarur kerakli bo'lgan iqtisodni qanday hal qilish masalasi. 8. Da'voyimizda yoshlarning rolidan qanday foydalanish masalasi. 9. Da'voyimizda ayollarning rolidan qanday foydalanish masalasi. 10. Vatan ichi va sirtidagi Uyg'urlarning nopusini muqimlashtirish va birlikka keltirish masalasi. 11. Muhojiratga Uyg'urlarda psixikalik sog'lomlik va uning da'voyimizga ko'rsatadigan ta'siri. 3 kun davom qiladigan Milliy Kengash yig'inida yuqorqi temalar bo'yicha maxsus savol-javob bo'limlari o'rinlashtiriladi. 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashiga taklif qilingan aziz mehmonlarimiz ichida yuqorqi xohlagan bir tema ustida doklad berishni orzu qilganlar, dokladining temasini va dokladning asosliq mazmunini yerim batdan eshib ketmagan holda yozma shaklda Dunyo Uyg'ur Qurultayining siyosiy va strategiya xizmatlariga mas'ul muavin raisi doktor Erkin Akram apandiga 5-oyning 1-kunidan burun oldin yo'llab berishi lozim. Agar har xil sabablar bilan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashiga qatnashamaydigan qarindoshlarimiz o'zlarining yuqorqi temalar asosidagi yozma dokladini va taklif fikrlarini doktor Erkin Akram apandimga 5-oyning 1-kunidan burun yo'llab berishi kerak. Hurmat bilan 2-navbatlik Sharq Turkiston Milliy Kengashi tayyorluq komiteti. Hurmatli ko'ruvchilar. Yuqorida Dunyo Uyg'ur Qurultayi to'g'ri televiziyasi kundalik xabarlar programmasini diqqatingizga sundiq. Keyin qitimliq programmamiz ko'rishaylik. Ko'rishchaman bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Erkinlik yolida sudek aktı bizning qinimiz. Sen üçün ey yurtimiz